Assalomu alaykum. Ahrorbek kanaliga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Bugungi videorolikimizda esa boshqa telefonni nazorat qilish to'g'risida gaplashamiz. Ya'ni kim bilan gaplashadi, qaysi raqam, necha minut, qachon va boshqa ma'lumotlarni ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Programma manzilini video opsiyasida va shuningdek Telegram kanalimiz orqali yuklab olishingiz mumkin. Birinchi navbatda qiladigan ishimiz shu programmani o'sha tekshirmoqchi bo'lgan inson telefoniga o'rnatishimiz kerak hisoblanadi. Endi esa programma ichiga kiramiz va boshqa barcha ma'lumotlarni sozlab qo'yamiz. Endi esa pastakni tanlaymiz, ya'ni bu programmadan foydalanish uchun ruxsat beramiz va elektron pochta manzilini kiritamiz, next va bularni barchasiga ruxsat berib chiqamiz. Tanlaymiz. Keyingi bo'limlarni ham sozlab chiqamiz. Ya'ni выключить tugmasini tanlaymiz va boshqa bo'limlarni ham tanlab davom etamiz. O'q tugmasini tanlaymiz bu yerdan. Ya'ni programma barcha tekshiruv bo'limlaridagi ma'lumotlarni yashiradi. Bu yerdagi ikkita galichkani olib tashlaymiz, отключить va ortga qaytamiz. Ya'ni o'sha nazorat qilmoqchi bo'lgan telefonimizning egasi, ya'ni xabardor bo'lmaslik uchun yuqorida paydo bo'ladigan barcha xabarlarni olib tashlashimiz kerakligini ko'rsatib o'tdi. Tanlaymiz o'q. Bu yerdan ya'ni sozlab qo'yamiz bu yerni ham o'sha yuqorida ko'rsatilgan belgilar kabi. Ortga qaytamiz. Yana bir bor eng oxirgisini tanlab o'tamiz va next tugmasini tanlab biror bir brauzerni tanlashimizni ko'rsatmoqda. Tanlab next tugmasini tanlab yana boshqa bo'limga o'tib olamiz. Ya'ni ma'lumotlarni ko'rsatib o'tmoqda bu yerga. Endi esa ortga qaytamiz va next tugmasini tanlaymiz. Bu yerda esa ko'rsatilgan parolni eslab qolamiz, ya'ni programmani o'chirish uchun xizmat qiladi va yana next tugmasini tanlaymiz va eng oxirgi tayyor tugmasini tanlab o'tamiz. Endi esa bu yerdan programmani yashiramiz, ya'ni o'sha kuzatuvchi inson telefoniga o'rnatganimizdan so'ngra bilmaslik uchun shu eng oxirgi tugmani tanlaymiz va o'q tugmasini tanlab programma yo'q bo'lishini kutib turamiz, ya'ni telefonimizdan ko'rinmas holatga keladi. O'shandan so'ngra foydalanishimiz mumkin. Bir necha soniyalardan so'ngra yo'qoladi avtomatik tarzda. Endi esa bu programmani qanday qilib o'chirmoqchi bo'lsangiz, shuni ko'rsatib o'taman. Ya'ni telefon bo'limiga kiramiz va ko'rsatilgan raqamlarni terib yo'q qilishimiz mumkin va gidok tugmasini tanlaymiz. Mana tanlaganimizdan so'ngra programma qaytadan topib o'chirishimiz mumkin. Agar o'sha kuzatuvchi insonimizni telefonda o'chirmoqchi bo'lsak, to'liq shu tugmani tanlab programmani to'liq o'chirib tashlashimiz mumkin. Endi esa elektron pochta manzilimizga kiramiz, ya'ni o'sha birinchi yozgan elektron pochta manzilimizga xabar keladi. Shu xabar orqali kirib tekshirishimiz mumkin. Mana yuqorida birinchida paydo bo'ldi shu telefonga ulanganligi to'g'risida. Shuni tanlab o'tamiz va ma'lumotlarni kuzatishimiz mumkin. Bu yerda esa sayt manzili ko'rsatilgan va bizni login parolimiz ko'rsatib o'tilgan, ya'ni shu login parolni kopiya qilgan holatda ko'rsatilgan saytga kiramiz va ma'lumotlarni kuzatishimiz mumkin. Ya'ni ko'rsatilgan pastdagi adres orqali kirib o'sha insonni kim bilan gaplashganligi, necha soat gaplashganligi, qaysi raqamda gaplashganligi va barcha ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin va kuzatish imkoniyatiga ega hisoblanamiz. Ya'ni sayt nomi yuqorida ko'rsatib o'tilgan, ya'ni shu saytga kirganimizdan so'ngra kuzatishimiz mumkin. Ko'rsatib o'tmoqda bu yerda esa. Hozir esa o'zimni telefonimga o'rnatganim uchun o'zimni telefonimni ko'rsatmoqda, ya'ni shu nomni ustiga bosamiz va ma'lumotlarni tekshirishimiz mumkin hisoblanadi. Ya'ni soat nechida ulanganligi va kimga telefon qilganligi va barcha ma'lumotlarni ko'rishimiz mumkin hisoblanadi. Hozir esa telefon qilib tekshirib ko'ramiz, bu yerda paydo bo'ladimi yoki yo'qmi. Agarda sizda shu bo'limga kira olmagan bo'lsangiz, login parolni tergan holatda kirib olishingiz mumkin. Qo'ng'iroqni amalga oshirdik. Oshirganimizdan so'ngra raqamlar paydo bo'ldi. Bu yerda esa saqlab olishimiz ham mumkin. Ko'rsatilgan download tugmasini tanlab saqlab olishingiz yoki zapisini o'chirib tashlashingiz mumkin hisoblanadi. Va shuningdek yuqorida qada joylashganligini ko'rish knopkasi joylashgan, shuni tanlab kuzatishimiz mumkin va zapislarni ko'rishimiz va barcha ma'lumotlarni tekshirish imkoniyatini beradi. Videorolik sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmang, like ni bosing, keyingi videolargacha sog'omon bo'ling.